endi bu darsimizda hisob kitob qilishga o'tamiz avvalgi darsimizda mana bu kontur uchun quyidagi 3 ta bosqichli ishni amalga oshirdik birinchisi to'rlardagi toklarning yo'nalishini aniqlab olish edi aniqlab oldik soat strelkasi yo'nalishi bilan mos tarzda belgilab oldik i 1 i 2 hamda i 3 larni. agar ularning ba'zilari bir biriga qarama qarshi kelib qolsa bitta rezistor ustida yoki bitta element ustida unda mana bunday ayirma ko'rinishida yozib olamiz agar mos tushib qolsa lekin bu yerda hali mos tushmadi mos tushib qolsa unda qo'shish amalini bajaramiz keling mana bu tenglamalar sistemasini biroz soddaroq ko'rinishga keltirsak avval qavslarni ochib olaman bu yerda manba kuchlanishini tenglikning o'ng tarafiga minus ishorasi bilan olib o'tsak mana buning o'zi qoladi bizda demak yozyapman minus r 1 ko'paytirilgan i 1 qavsni ochaman minus r 2 i 1 minus r 2 i 1 hamda mana bu minus bilan minus plus ishorasiga aylanadi r 2 ko'paytirilgan i 2 ko'rinishida yozib olamiz teng mana bu manba kuchlanishini tenglikning o'ng tarafiga minus ishorasi bilan olib o'tdim bu yerda ham qavsni ochib olaman barcha qavslarni mana bu yerda qavs bor va bu yerda so'ngra soddalashtiramiz r 2 ni i 1 ga ko'paytiramiz demak plus r 2 i 1 minus r 2 i 2 mana buni bunga ko'paytirdik so'ngra minus r 3 i 3 va minus r 4 ni i 2 ga ko'paytiramiz r 4 ko'paytirilgan i 2 hamda minus mana bu bu khadımız, aile, očams, bu hadimiz mayli buni ham ochamiz bu qavsni ham ochib yuboraveraylik plus r er, to'rt i uch plus ishorasi qayerdan kelganini menimcha tushundingiz manfiy sonni manfiyga ko'paytirganimizda musbat chiqadi degan tushunchaga ko'ra ana endi biz mana bu birinchi tenglamadan i e, bir qatnashgan ikkita ikkita mana bu hadni oladigan bo'lsak qavsdan tashqariga minus i birni chiqarib yuborishimiz mumkin natijada quyidagi ko'rinishga keladi minusni chiqarib yubordik i birni so'ngra mana bu qavsdan so'ng yozaman i bir va qavsning ichida shunda r bir plyus r ikki ifodasi hosil bo'ladi Ya'ni qavsni ochib chiqsak yana xuddi mana bu ikkita had hosil bo'lgani kabi buni shundoq o'zini yozib qo'yaveramiz plyus r ikki ko'paytirilgan i 2 teng minus manbaning kuchlanishi endi navbat ikkinchi tenglikka biz qavslarni ochib oldik men mana man, man. bu yerda xato yozib ketibman r uch ko'paytirilgan i 2 mana bu yerda i uchni yozib qo'yibman demak buni o'chirib tashlashim kerak bu xatolikka sabab bo'ladi i 2 i 2 ikkilar qatnashgan hadlarni aniqlab olaylik mana i 2 qatnashgan had mana bu hamda mana bu bu uchtasidan minus i ikkini qavsdan tashqariga chiqarib yuborishimiz mumkin mana minus de, plus R3 plus R3 plus R3. E i ikkini qavsdan tashqariga chiqarib yuborsak qavsning ichida r 2 plus r 3 plus r 4 qoladi r 2 ko'paytirilgan i 1 xat turaveradi joyda plyus r 2 i 1 hamda mana buni tenglikning o'ng tarafiga olib o'tishi mumkin ya'ni bu yerda plyus r 4 ko'paytirilgan i 3 had bor edi biz uni o'ng tarafga olib o'tishimiz mumkin minus ishorasi bilan r 4 ko'paytirilgan i 3 lekin bizda mana bu tenglik ham bor yodingizda bo'lsa i 3 ning o'rniga minus manba tok kuchini qo'yadigan bo'lsak mana bu minus bilan bu minus plus bo'lib ketadi demak minusni o'chiraman hamda i 3 ning o'rniga endi biz tok manbai hosil qilayotgan tok kuchini yozishimiz mumkin bo'ladi va bizda endi mana bir oz soddalashgan mana bu tenglamalar sistemasi hosil bo'ldi endi berilgan zanjirdagi elementlarga son qiymatlarini qo'yib chiqqan holda mana bu tenglamalar sistemasini yechamiz ya'ni hisob kitobni amalga oshiramiz va har bir mana shu konturdagi i 1 i 2 i 3 toklarni va alohida elementlardagi e, ya'ni R2 va R4 rezistorlardagi tok kuchlarini aniqlab olamiz mana xuddi o'sha yuqorida berilgan zanjirga men son qiymatlarini qo'yib chiqdim har bir element uchun demak mana bularga men yozib qo'yaman tagiga yoki ustiga tagiga yozib chiqamiz r 1 hamda r 2 1 va 2 kiloo'm ekan 1 va 2 kiloni yozmayman baribir oxirida javobi to'g'ri chiqadi shuning uchun kiloda qolaveradi 1000 ko'rinishida yozmayman R2 er ning o'rniga yana 2 ni joylashtiramiz va v manba manba hosil qilayotgan kuchlanish 5 ga teng pastdagi teng. tenglama uchun ham xuddi shu narsalarni yozib chiqamiz r er 2 2 ga teng mana yozdik R2 R3 r 2 2 ga teng r 3 3 ga teng r er 4 3 ga teng ana shunda bu jami 8 ga teng bo'ladi r 4 3 ga teng va tok manbai hosil qilayotgan tok kuchi ikki milli amperga teng qarshiliklardagi kilo bilan tok kuchidagi milli bir birini qisqartirib yuboradi shuning uchun to'g'ridan to'g'ri yozaverdim endi mana shu son qiymatlarini qo'ygan holda tenglamalar sistemasini hosil qilib olamiz R1 ga R2 ni qo'shamiz 3 mana bu ishora bilan -3 i 1 hamda qo'shamiz 2 i 2 ni teng minus beshga bu birinchi tenglama ikkinchi tenglamaga navbat 2 i 1 ya'ni plus ishora bilan musbat ishora bilan mayli plusini ham yozib qo'yamiz plyus ikki i 1 hamda minus 3 5 5 ga 3 8 i 2 ga teng barobar bu 3. mana bu ikki plyus oltiga teng bo'ladi bizda mana tenglamalar sistemasi hosil bo'ldi bizga tanish bo'lgan endi bu yerdan i 2 noma'lumini vaqtinchalik yo'qotib yubormoqchiman shuning uchun yuqoridagi birinchi tenglamaning har bir hadini 4 ga ko'paytirmoqchiman natijada mana bu yerda plyus sakkiz i hosil bo'ladi keling shuni yozamiz qaytadan har bir hadini demak 4 ga ko'paytirib yozib chiqamiz minus o'n i 1 qo'shamiz 8 i 2 ni tenglaymiz -20 ga. chunki -5 ni ham 4 ga ko'paytirdik pastdagi tenglamaga tegmaymiz 2 i 1 8 i 2 teng 6. 6 bu plyus ishora bilan berilgan endi i 2 noma'lumini yo'qotib turish uchun biz yuqoridagi va pastdagi tenglamalarni qo'shib yuboramiz bir biriga hadma had qo'shib chiqishimiz mumkin hadma had qo'shganimizda -had minus o'n ikki i birga plyus ikki i birni qo'shganimizda minus o'n i bir hosil bo'ladi so'ngra bu yerda plyus sakkiz i ikki va minus sakkiz i ikkilar qisqarib ketadi va natijada barobar minus yigirmaga oltini qo'shganimizda minus o'n hosil bo'ladi va oxirida endi bu yerda tenglikning har ikkala tarafini minus ga bo'lib yuboramiz natijada mana bu ikkitasi qisqarib ketadi va i 1 ning qiymati kelib chiqadi bizda mana bu yerga yozaman i 1 ning qiymati plyus bir butun milli amperga teng bo'lar ekan demak biz birinchi konturdagi yoki to'rdagi tokni topib oldik u mana bu yerdagi tok edi keling belgilab ham qo'yamiz yo'nalishi mana bunday edi va bu yerdagi i 1 tok kuchimizning qiymati bir butun o'nda milli amperga teng bo'ldi tok demak mana bu yo'nalishda oqiyapti. bu yerda ikkinchi konturdagi tokning yo'nalishi ham mana shunday soat strelkasi yo'nalishi bo'yicha olingan va uch kilo omlik uch kiloomlik r 3 rezistordagi tok o'ng tarafga yo'nalgan bo'lib chiqyapti hozircha bizning yo'nalishimiz bo'yicha shunday minus ishora bilan chiqsa unda qarama qarshi yo'nalishga o'zgartirib qo'yamiz bu yerdagi tok kuchi i 2 uni hozir topamiz va mana bu konturdagi tok kuchini biz i 3 deb olgan edik u avtomatik tarzda minus ikki milli amperga teng bo'ladi chunki biz yuqorida aytib o'tdik 3 konturdagi tok kuchi tok manbai hosil qilayotgan tokka teskari yo'nalishdagi tok hisoblanadi adashib ketmasligimiz uchun mana bunga yana yozib qo'yaveraman r 1 rezistor bu r 2 mana bu r 3 rezistor va bu r 4 rezistor xullas biz i 1 ning qiymatini topdik endi navbat i 2 ga mana bu bir butun o'nda to'rtni ixtiyoriy birorta tenglikning o'rniga qo'yib turib biz i 2 ning qiymatini topishimiz mumkin misol uchun mana buning o'rniga qo'yamiz bir butun o'nda to'rt milli amperni mana bu yerga yozaman 2 ko'paytirilgan bir butun o'nda to'rt minus sakkiz ko'paytirilgan i 2 barobar ga. shunda tenglikning chap tarafida -8 ko'paytirilgan i 2 qolaveradi o'ng tarafda 6 ning o'zi qolaveradi mana bu 2.8 ga teng tenglikning o'ng tarafiga minus ishora bilan olib o'tamiz -2.8 ga teng bo'ladi 8 i 2 barobar uch butun teng bo'ladi va tenglikning har ikkala tarafini minus ga bo'lib yuboramiz natijada i 2 ning qiymati minus nol butun o'ndan to'rt milliamperga teng bo'lishi kelib chiqadi bu minus nimani bildiradi biz shartli ravishda ikkinchi konturdagi tokning yo'nalishini soat strelkasi bo'ylab tanlab olgan edik real holatda esa mana shu i 2 chap tarafga yo'nalgan bo'ladi mana bu tarafga oqar ekan tok qiymatni yozib qo'yaveramiz minus nol butun o'ndan to'rt milli amper deb yoki uchinchi rezistordan o'tayotgan tok kuchi nol butun o'ndan to'rt milli amperga teng deyaveramiz lekin tokning yo'nalishi bu yerda chap tarafga chiqadi mana bu yerda musbat chiqdi musbat chiqdi degani tokning yo'nalishi konturda tanlab olingan yo'nalish bilan mos keladi degani va endi biz ikkita rezistordan o'tadigan toklarning qiymatlarini aniqlab olishimiz kerak i r 2 ikkinchi rezistordan o'tadigan tok kuchini biz i 1 minus i 2 ko'rinishida belgilab olgan edik ana endi biz shu tenglikka ko'ra ikkinchi rezistordagi tokning qiymatini topsak i 1 bir ga teng minus i 2 esa minus nol butun teng barobar mana bu ikkita minus ishorasi plus bo'lib ketadi va natijada bir butun milli amper kelib chiqadi bu mana bu ikkinchi rezistordan o'tayotgan tok kuchining qiymati ekan bu tok demak bir butun o'nda milli amperga teng ekan demak o'ng tarafga tok kelyapti bu yerdan chap tarafga tok kelyapti tugunda qo'shilib tok pastga qarab oqyapti erto'rt rezistordagi tok kuchi i r to'rt yuqorida yozdik buni bu bizda i 2 minus i uchga teng edi shu tenglikka ko'ra hisoblashimiz mumkin i 2 minus nol butun o'nda to'rtga teng minus i uch nimaga teng i 3 bizda yodingizda bo'lsa yuqorida yozgan edik mana bu ham o'shandan kelib chiqqan i 3 bizda minus i manbaga teng edi demak -2 ikki milliamper deb olishimiz kerak mana yozgan narsamiz mana bu yerda ekan shunda minus bilan minus plus bo'lib ketadi 2 dan butun ni ayirganimizda bir butun milli amper kelib chiqadi bu ikkinchi rezistordagi tok hisoblanadi mana bu tarafga kelyapti tok 2 milli amper tok kelyapti va o'sha 2 milli amper tokdan 0.4 to'rt milli amper chap tarafga ketsa qolgan bir butun o'nda olti milli amper tok to'rtinchi rezistor bo'ylab pastga qarab harakatlanar ekan ya'ni pastga oqadi to'rrog'i 4-chi rezistordagi tok kuchi